Zararli nurlanishlarning inson organizmiga ta'siri. Bugungi rejalar ionlashuvchi, ya'ni radioaktiv nurlanishlar, ularning turlari va asosiy xossalari. Ikkinchisi, ionlashuvchi nurlanishlarning inson organizmiga biologik ta'siri. Uchinchisi, ionlashuvchi nurlanishlarni me'yorlash, normallash. To'rtinchisi, ionlashuvchi nurlanishlardan muhofazalanish chora-tadbirlari. Ionlashgan nurlar inson organizmiga zararli ta'sir ko'rsatib, og'ir kasalliklarni keltirib chiqarishiga sababchi bo'lishi mumkin. Uning ta'sirida inson og'ir kasallik hisoblanadigan nur, oqqon kasalligi va har xil xavfli shishlar, teri kasalliklariga duchor bo'lishi mumkin. Shuningdek, ionlashgan nurlar ta'sirida genetik ta'sirlanish, ya'ni keyingi avlodlarga ham ta'sir ko'rsatuvchi nasliy kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Radioaktiv nurlanishlarning eng xavfli joyi shundaki, inson organizmida bu kasalliklar yaqqol namoyon bo'lguncha hech qanday belgiga ega bo'lmaydi. Aniqlangandan keyingi holat esa nihoyatda og'ir bo'lishi va ko'pincha o'lim bilan tugashi mumkin. Radioaktiv atom yadrolarining ion nurlari chiqarishi natijasida boshqa bir atom yadrolarining hosil qilishidir. Radioaktiv nurlanishlar ionlovchi nurlanishlar deb ataladi, chunki bu nurlar ta'sir etgan moddalar atom va molekulalarida ionlar hosil bo'ladi. Bunday ionlovchi nurlanishlarga rentgen nurlari, radio va gamma nurlar deyiladi. Alfa beta nurlari, shuningdek neyron oqimlari kiradi. Alfa nurlari katta ionlashtirish xususiyatiga ega bo'lgan harakat doirasi katta bo'lmagan geliy atom yadrosining musbat zaryadlangan zarrachalari hisoblanadi. Harakat doirasi katta bo'lmaganligi sababli inson teri quvvatigagina ta'sir qilib, terini yorib kira olmaydi. Shuning uchun ham uncha zararli emas. Beta nurlari radioaktiv moddalarning atom yadrolari tarqaladigan elektron yoki pozitron oqimidir. Bu nurlarning harakat doirasi ancha keng va yorib kirish qobiliyatiga ega. Shuning uchun ham inson uchun xavflidir. Gamma nurlarning ionlashgan qobiliyati katta bo'lmasa-da, katta yorib kirish kuchiga ega bo'lib, yadro reaktivlari va radioaktiv parchalanish natijasida vujudga keladigan yuqori chastotadagi elektromagnit nurlari hisoblanadi. Rentgen nurlari moddalarni elektron oqimlari bilan bombardimon qilinganda ajralib chiqadigan elektromagnit nurlardir.